O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2017-yilning iyun oyida Andijon viloyatiga qilgan tashrifi chog'ida Xonobod shahrini yanada rivojlantirish yuzasidan tashabbuslar bildirgandi. Uzoq yillardan buyon yopiq hudud sifatida turgan Xonobodda istiqbolli loyihalarni amalga oshirishga kirishildi. Bu maftunkor go'shaga yaqin kunlarda o'zining avvalgi shuhratini qaytarish, shaharni ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish uchun hukumat qarori qabul qilindi. Qolaversa, bu tashabbuslar mamlakatda iqtisodiyotning yangi tarmog'i, ekoturizm rivojida ham muhim o'rin tutadi. Xonobod Qoradaryoning o'ng sohilida, viloyat sharqida, Andijon shahridan 80 km uzoqlikda joylashgan. Go'zal va betakror tabiati, saramjon sarishtaligi bilan butun O'zbekistonga mashhur bu shahar yurtga mehr qo'yganlarning harakati bilan yanada chiroy ochib, iqlimi betakror, o'ziga xos ta'riflarga monand ko'rkam bo'lib boryapti. Bu maskan noyob daraxtlari, anvoyi gullari bilan har qanday odamni o'ziga maftun etadi. Go'shalari obod, havosi musaffo, yashillik olami, ninabargli daraxtlarning xushbo'yi kayfiyati tingizni ko'taradi. Mo'jizakor ona tabiat bu yerga o'z ajoyibotlarini tuhfa etgan. Doimo yam-yashil archalar shahar havosining tabiiy qalqonlaridir. Andijon dengizi deb nom olgan Kamprobod suv ombori mana shu hududda joylashgan. Mamlakatimiz aholisi o'rtasida O'zbekistonning Sharqiy Shvetsariyasi deb yuritiladigan bu ko'm-ko'k shahar ta'rifiga so'z kamlik qiladi. Xonobodning ana shu o'ziga xosligini inobatga olgan holda mamlakatimiz rahbari Andijon viloyatiga tashrifi davomida shaharda ichki turizm va ekoturizmni rivojlantirish borasida zarur taklif va tavsiyalarini berdi. Ayni paytda bu tavsiyalar asosida yirik loyihalarni amalga oshirishga kirishildi. 2017-yilning 28-yilida Vazirlar Mahkamasining Xonobod shahrini 2017-2019-yillarda kompleks rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risida qarorlar qabul qilindi. Ushbu qarorga asosan salkam 3,5 mingdan ortiq loyihalar 500 milliard qiymatga ega bo'lgan respublika byudjetlaridan, mahalliy byudjet mablag'laridan, homiylar, jamg'armalar mablag'laridan 500 milliard, salkam yarim trillion mablag' kompleks rivojlantirish uchun sarflanishi belgilab berildi. Turizm industriyasini rivojlantirishda qisqa muddatda eng qulay shart-sharoit yaratish, jumladan ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini yanada oshirish, hududning iqtisodiy salohiyati va daromadlari bazasini kengaytirish, yangi ish o'rinlari tashkil etish, milliy turizm mahsulotlarini jahon bozorida faol va kompleks ilgari surish, aholi bandligi va farovonligini oshirish borasida ham zarur ko'rsatmalar bergan edi prezidentimiz. Salkam 15 yildan buyon qurilishi bitmay turgan 200 o'rinli Xonobod sanatoriyasini to'la-to'kis barpo etish, ekoturizm va sog'lomlashtirish yo'nalishlarini yangi bosqichga olib chiqish maqsadida boshlangan ishlar xalqimizni behad quvontiryapti. Prezidentimiz tashrifidan keyin albatta Xonobod shahri ochiq shaharga yana aylandi. Mana bu yil biz hozir 300 ming turistlarda kelishini kutyapmiz hozir bu yil Xonobod shahriga. Buning uchun katta tayyorgarliklar ko'rilyapti mana. Yo'llar yaxshilanyapti. Ayniqsa mana bu yerdagi Fozilmon ota ziyoratgohi bor. Fozilmon ota ziyoratgohi ta'mirdan chiqarildi. Gastronomik yo'nalish bo'yicha turizmni rivojlantirish mumkin. Bu yil 32 o'rinli mehmonxona ishga tushish arafasida turibdi. Undan tashqari yana bitta mehmonxona qurilishi mo'ljallanyapti. Undan tashqari sog'lomlashtirish majmuasi qurilyapti hozir. Juda katta sog'lomlashtirish majmuasi qurilyapti. Xonobod turistlar uchun hamisha ochiq bo'lib qolyapti. Xonobod shahriga 3 qavatlik zamon talablariga mos ravishda 3 qavatli gipermarket majmuasi qurilmoqda. Majmuamizda yangi zamon talablariga mos eskalator va unga tegish ikkinchi qavatida yosh bolalar uchun o'yingohlar, 3-chi qavatida kinozal, restoran qurilmoqda. Bu narsalar hammasi Xonobodimizning ko'rki uchun, Xonobodimiz xalqimiz uchun. Xonobod shahrimizning o'zining ekologik xususiyatdan kelib chiqib, biz shahrimizda ishlab chiqarishni, sanoatni rivojlantirishni muhim masala qilib qo'yganmiz. Bu yerda asosan biz yengil sanoatga, tayyor buyumlar ishlab chiqarishga hamda aholining mehnat bandligini ta'minlashni biz o'zimizga asosiy vazifa deb belgilab olganmiz. Muhtaram prezidentimizning tashriflaridan keyin sanoatda o'tgan yilga nisbatan o'sishimiz 136% tashkil qildi. Yoki bo'lmasa, salkam 100 milliarddan ortiq sanoat mahsulotlari ishlab chiqarildi. Yaratilgan ishchi o'rinlari hozir katta kichik 7 ta ishchi sanoat korxonalari ishga tushdi. Bularning har birida 300 dan ortiq o'zimizning Xonobodning yigit qizlari, qo'shni tumanlarning yigit qizlari shu yerda ishlab sanoat mahsulotlarini
o'z qo'llari bilan chiqarishib, eksport yo'lga qo'yilmoqda. Davlat rahbarining fikriga ko'ra, kelgusida viloyatning har bir tuman shahriga xonoboddan ma'lum bir hudud ajratiladi. Unda aholi ko'ngilli hordiq chiqarishi uchun kerakli shart-sharoitlar yaratiladi. Bu esa mamlakatda iqtisodiyotning yangi tarmog'i, ekoturizm rivojida muhim o'rin tutadi. Xonobodliklarning ko'nglida shaharni obod, ko'rkam bo'stonga aylantirishdek ezgu maqsad kun sayin kurtak yotib boryapti. Har bir tub daraxt, gul ko'chati mehr bilan parvarish qilinayotgani shundan dalolat beradi. Havosi mo'tadil, qishda ham, yozda ham bemalol xush kayfiyatda hordiq chiqarsa bo'ladigan go'shadagi bunyodkorliklar nafaqat xalqimiz, balki xorijliklarning ham nigohini o'ziga rom etishi aniq.